Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlarim, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Hammalaringga ro'za oyi ham muborak bo'lsin. Mana bugun Xudo xohlasa navbatdagi chiroyli darvoza hamda navesimizni ustanovka qilib oldik. Bu darvozamiz navesimiz Farg'ona viloyati Quvasoy tumaniga olib kelib o'rnatildi. Mana juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Darvozamiz eniga 510, bo'yiga 385 razmerga o'rnadi. Navesimiz esa 6 metrga 420 joyga o'rnadi navesimiz. Mana juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi. U ham Xudo xohlasa hozir kechga yaqin, iftorga yaqin ustanovka qilib bo'ldik. Darvozamizni bir qator darvozamiz haqida ma'lumot berib o'tsak, keyin navesimizga o'tamiz. Xudo xohlasa darvozamiz eniga 510, bo'yiga 385 razmerga o'rnadi. Turetskiy fasondagi darvozamiz 2 qavatli variantda bo'ldi. Undan nejvenkalarining salafonlari yechilgani yo'q. Ustagan yechmay turavergan ustalar bor. Qachon ketadi deganda yechilgani yo'q. Mana tagigacha, sirasi sementigacha quyishib qo'ydi. Xudo xohlasa. Darvozamiz stoykalariga kelsak, stoykalari 10 profil bo'ldi. 3lik stenada, listlari 2lik listda bo'ldi. 2 qavatli variantda oldi orqa 2lik listda bo'ldi. Profillariga kelsak, profillari qirg'og'i 8 ga 4, ichiga 6 ga 4 aylantirib 1.7 stenada. 1.7 stenada bo'ldi profillarimiz. Taglari shiviller bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tsak, mana orqa holatlari, orqalari ham tekis. Juda plotniy, juda chiroyli holatda o'rnadi darvozamiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Zamoklarga kelsak, zamoklar zubr zamok. Bu darvozamiz 1 kvadrat metrini 1.300.000 so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz kraskalariga kelsak, kraskalar Devo kraska, Xudo xohlasa ancha yil xizmat qilib beradi. Kraskalariga ham garantiya. O'rtalariga qora kraska sepildi mana. Ular ham yaxshisi. Xullas darvozamiz juda ideal holatda kelib chiqdi. Navesimizga kelsak, navesimiz eniga 6 metr, bo'yiga uzuni oldiga chiqishi 420 razmerga chiqdi. Tepalari Lexanli variantda, o'sha rossiyskiy Lexandan qo'yildi. 15 yil garantiyali Lexandan xotira berildi. Navesimizda firmalari 8 ga 4, 8 ga 4 da tagiga 6 ga 4 aylantirilib, ichida 2lik listdan lazerda o'ydirildi. Bu navesimiz 1 kvadrat metrini 550.000 so'mdan olib kelib ustanovka qildik. Stoykalariga kelsak, mana navesimiz stoykalari ham 6 ga 8 dan 2 yoni 6 ga 8, o'rtasiga buni ham stoykalariga ham lazer o'yildi. Burchaklariga ham o'sha lazerda chiroyli qilib ustanovka qilindi. Xullas aka-ukalar, kimga shunday darvoza, naves xizmati kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavka, ustanovka mavjud. Xudo xohlasa kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi videolarimizda ham Xudo xohlasa bemalol tomosha qilishlaringiz mumkin. Hurmatli aka-ukalar, doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa keyingi videolarimizda ko'rishguncha.